بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيبتلر masjidlarda tozalashlik, obod qilishlik hurul aynlarning mahri ekan, shu haqida hadis bormi debdilar. Bu haqida hadis bor, lekin zaif hadislar, to'qima va zaif hadislar. Ikhrojul qumamati minal masjidi muhuru hurul ayn. Masjiddan axlatlarni olib chiqib tashlashlik hurul aynlarning mahri ekan degan rivoyatlarni keltirishgan, lekin ulamolar bu hadislarda zaif degan. Bu hadis ilmidan ma'ruf, hadis ulamolari uni zaif degan. Lekin umuman olganda masjidni tozalashga albatta targ'ib bor. Endi odam xurin emas ekan deb masjidni tozaligini tark qilib qo'yishligi kerak emas. Albatta oddiy hali ko'chada yotgan bir ozorni chetga olib tashlashlikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iymondan dedilar u. Imatatul adza anit tariq. Yo'lda yotgan bir ozor narsani olib tashlashlik shu iymondan, shu sadaqa dedilar. Endi masjidda yotgan bir ozorni olib tashlashlik albatta bu katta bir ajr, sadaqa. Shuning uchun ham hadisda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni masjidda qibla tomonda devorda yotgan, yopishib yotgan bir odamni burunini bir qoqqani bo'lgan, bir tupugi bo'lgan deyilgan bir rivoyatlarda shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borib o'zlari tozalab tashlaganlar. Shu ajrligi uchun mana. Va masjidni supurib yuradigan bir odam bo'lgan. Bir rivoyatlarda bir ayol deb keladi, bir rivoyatlarda bir erkak deb keladi. Shu odam o'lganda sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bezovta qilmaylik deb olib ko'mib kelishgan. Shunda qani o'ldi desalar, o'ldi, ko'mib keldik deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borib o'zlari o'shani qabrida oldida turib janoza o'qib kelganlar, xos o'shanga. Demak bir yaxshi bir ajr ekan bu mana. Unga bir alohida ehtimom qildi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Lekin endi haligi mukofotni biz hech kimga mana uni bir va'da qila olmaymiz, chunki hadis zaif. Ya'ni xurrayinga erishasan shu uchun degan. Nima bo'lganda ham mo'min inson jannatga kirsa agar solih amal qilib, xotinsiz qolmaydi, shuni tushunish kerak. Xursiz qolmaydi. Hammada bo'ladi. To'g'ri, ajrni ko'proq va o'sha xurroyinlarni ko'proq qilishga harakat qilish kerak, lekin jannat bu mahrumlik diyori emas. Balki marhumlik diyori. Ya'ni hech kim mahrum qolmaydi hech narsadan. Va insonlarga aksincha Allohning rahmati bo'ladigan diyor. Allohu a'lam.